بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خابو جدول بيربوت كامس يعني PDF حالتنا ورسم حالتنا فيديو درسي هم خلب قويلك فايدنا خالب بولميد يعني منفعة بولادي إن شاء الله تعالى. چونكي يوتيوب تهم كزات باردين وخوشلر بار ولرغة هم منفعة لي بولسن. خاب ماضي فعل معلوم مضاعفه بس صحيح نوت كاني ديك. خب فر فر فرو فرت فرد فررن فررت فررتما فررتم فررتي فررتم فررتم فررتو فررن تيجي ده هم سن معنى زبار مفرد تسنية جمع يعني بيت كش قشت بيت يال إكي إركة إكي يال كوب إركة كوب يالر سين قشتين بر إركة سين قشتين بر يال إكينجس قشتينجس إركة كلر أيالر برخل سزار قشتينجس در ko'p erkaklar, ayollar, men qochdim, bir ayol, bir erkak, biz qochdik, ko'p erkaklar va ayollar, farqi yo'q. Xo'p, ana endi majhuli qochildi, furra furra furru, furrat furrata furirna, furirta furirtum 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 furirtu furirna, ketaveradi bu yog'i. Xo'p, pastada mana har bittasini mana berilgan, qachon bu majhulga o'tkaziladi, buni sharti bor. O'zimizdan o'zimiz o'tkazib bermaymiz. Ana endi bu yerda nega tuslangan deyilsa, endi ta'lim uchun tuslangan deymiz. Tushunarli? Lekin odobsizlik qilmaymiz. Xo'p. Ana endi bu muzori fe'li ma'lumi, yafiru qochadi bir erkak, bir ayol. Ana endi biz yodlaganimiz qanday? Yafiru yafirun yafirun tafiru tafirroni yafirirna tafiru tafirroni tafirruna tafirrina tafirroni tafirirna afiruna afiru qilib yodlaymiz. Xo'p, bu yerda hammasi bor. Mufrad, tasniya, jam, ya'ni sog'lomida sahih doraba yadribida o'tganmiz. Buni endi batafsil aytish keragi yo'q. O'shani yaxshilab o'zlashtirib olsak bo'ldi. Buni endi o'zining qoidalari bor. Qanday mana majhul ko'tiladi, yufaru yufaru qochiladi mana, yafiru asadi yafiru mana har bittasini berilgan. Qanday o'zgarishlar bo'lganini. Tushunali? Xo'p, ana endi fe'li jahd ma'lum mana. Lam yafirir, lam yafirra. İkide halatı yan var. Bunda desek hem bulad, bunda desek hem bulad. Mana bunu meşhur rak, mana bunu ise. Kop geledi çünaliye. Mana bunlar indi şiirlerde gelip kalışı mümkün. Lam yafirir, lam tafirir, lam tafirir kalıp çünaliye. Lam afirir, lam nafirir kalıp. Yani şiirin kafiyesi mas gelişi üçün. Yıldızçalarda belirgen, mana her bittesin lam yafirra aslada kandayı bulgen. Yani manası kaçmadı mana. Bir erkek, bir ayol. Kızıl da mana ayollar nisbeten. Berilgan, ya'ni qizil rangda berilgan. Mana bu rang esa ham erkakni ham ayollarga ham dalolat qiladi bu rang. Jigar rang. Yashilda esa erkaklarga nisbatan mana ishlatamiz. Xo'p. Lam yafir rasul lam yafir edi. Ana endi bu yerda har bittasini qoidasini o'zi o'tib berganmiz. Lekin shunday bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin, mana tagiga erinmasdan, malonlanmasdan yozib chiqibdilar. Xo'p, jahd fe'li majhuli mana lam yufror qilib ishlatsak ham bo'ladi, lam yufarro. Ma'nosi masalan bu yerda qochmadi bo'lsa qochilmadi bo'ladi. Bo'ldi. Il qo'shiladi. O'zbek tilida bilamiz-a. Xo'p, g'oyib muannas jam va muxotob muannas jam o'z aslida. Ya'ni mana bu lam yufrorni, lam tufrorni o'z o'rnida qoladi. Bular o'zgarmaydi. Agar buni ularni olib tashlasak nima bo'lishini aytib o'tganman. Xo'p, nafi fe'li ma'lumi la yafiru qochmayapti yoki qochmaydi. Mana muzakkar, muannas holatlari, la afiru, la nafiru, har bittasini donalab aytishimni keragi yo'q. Chunki doraba yadribuda aytilgan bo'lsa, bunda mana tagida ma'nolari ham bor o'zi. Bu majhuli, masalan, bu yerda qochmaydi bo'lsa, qochilmaydi. La yufarru, yufarroni. Asosiysi bizga kerak bo'ladigan narsa jadval. Qolgan holatlarni bilamiz. Chunki doraba yadribuni yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsak bo'ldi. Muzakkar nima? Muannas, mufrad, tasniya, jam, g'oyib, muxotob, mutakallim. O'zga tinglovchi, so'zlovchi mana. Uchinchi shaxsa o'zga. Tinglovchi sizlar mana eshityapsizlar, sizlar muxotobsizlar. So'zlovchi men mutakallimman. Ana endi bizni yonimizda bo'lmagan sheriklarimiz tashqarida bo'lsa, u g'oyib bo'ladi. Xo'p, nafi fe'li ma'lum va majhul barcha qoidalarda muzori ma'lum va majhulga bir xil. Faqat oldiga la kiradi, ma'no o'zgarib ketadi. Amri hozir, amri g'oyib ma'lumi mana. Firro, firro, firru, firri, firro, ifrirna. Ya'ni firroni ikkita holatda ishlatsang bo'ladi. Siz ikkingiz qochingiz erkak yoki siz ikkingiz qochingiz ayollar. Bu amri lom, lomsiz amr. Ya'ni mana lomi yo'q birinchidan. Keyin amri hozir ham deyiladi, ya'ni yoningizdagi
hozir, ya'ni yoningizda turgan odamga buyruq berasiz. Ana endi bu lomlik amr deyiladi, yoningizdagi shaxsga emas, majlisdan tashqari. Tashqarida masalan, men darsda bolalarga dars o'tayotgan bo'lsam, sinfda bittasini to'polon qilgancha chiqarib yubordim. Chiqib turing bir 5-10 minut deb chiqarib yubordim. Chiqarib yuborganimdan keyin 5-10 minut o'tdi, ustoz kirsam bo'ladimi dedi. Yo'q, men ruxsat bermadim. Chunki tashqarida ham to'poloni bor. Ozgina tashqarida ham jim o'tiring dedim. Keyin ozginadan keyin sinf, ya'ni sinfni ichidagi o'quvchiga aytdimki, kirsin dedim. Ha, mana eshikning nariyasida turgan odamga kirsin buyruq berdim. Leferro qochsin. Yo masalan bir oynani oldida turgan bo'lsa yoki kimdandir qochish kerak bo'lsa, qochsin tezroq deyorishim mumkin. Mana bu yerda hammasi ferro asadi ifrir bo'lgan barchasini mana berib o'tilgan. Alloh rozi bo'lsin. Qiyomatgacha manfaatli qilsin. Amr g'oyib, lomlik amr majhuli. Majhulida mana faqat bu yerda lomlik amrda faqatgina mana bu 8 shakli bo'ladi. Ma'lumida. Lomlik amrda majhulida esa hamma holati bo'ladi. Tushunarli? Hoy muonajam xotin muonajam o'rsalar, ya'ni imam li tufrorni li ifrorni mana bu nurlar o'z o'rnida turadi. Hop, nahi fe'li ma'lumi. Nahi nima edi? Qaytarish. La tafirro qochmagin. Seni bir erkak la tafrir qilib ishlatsak ham bo'ladi. Tushunarli? Hop. Demak, bu yerda mana hammasi ma'nosi berilgan, hamma holatlari berilgan. La tafirro, mana la yafirro, la tafirro qilib. Ma'nolari ham hammasi bor, bilamiz. Hop, keyingisi nahi fe'li majhuli, la tufarro bo'ldi. Bularning hammasi nega qanday bu la tufarro bo'lib qolgan, aslida qanday bo'lgan, barchasini biz darslikda berib o'tganmiz. Shuni yaxshilab o'zlashtirib olsak bo'ldi. Tushunarli? Hop, nahi fe'li ma'lum va majhul barcha qoidalarda jahz fe'li ma'lum va majhul kabidir. Ya'ni nunlar tushib ketib qolsa lamda, la da ham i'rob nunlari, tasniya nunlari tushib ketib qoladi. Sukun bo'ladi, sukun bo'lgandan keyin bu mudofda o'zgarib ketib qoladi. Barchasi bir xil deyaptilar. Lekin ma'no boshqa. Ismi fa'il va ismi maf'ul. Ha, bu ismi fa'il har bir ish harakat bajarar ekan, buni bajaruvchisi bo'ladi. Masalan, qochdi, qochadi bo'lsa, qochuvchisi bo'ladi. Sizdan bir odam qo'rqsa, sizni ko'rishi bilan qochadi. O'sha farrun mana, qochuvchi. Bir erkak, bir ayol, ikki erkak, ikki ayol. Ko'p erkaklar, ko'p ayollar. Mana bu holati ham bor. Mafrurun, ani endi qochadigan odam bo'lgandan keyin qochiladigan odam bo'ladi. Mafrurun qochilgan, mafrurani, mafruratun, mafruratani, mafruro, mafrurun, mafruratun. Buni endi ta'lim uchun berilgani. Xo'p, ism zamon va ism ola tafzil mana, ya'ni har bir ish harakat bajarar ekan, masalan, qochishlik ish harakati bo'lsa, u qachon qochilgan, qayerda qochilgan. Keyin qochuvchiroq. Ya'ni qaysi bir tez yugurib tezroq qochadi. Tushunarli? Mafirrun qochadigan bir o'rin. Ikki o'rin mana ko'p o'rinlar. Mifrorun qochadigan bir asbob mana ismolat mana bu yerda mana berilgan hammasi. Ismi tafzil qochuvchiroq bir erkak bir ayol mana hammasi berilgan. Keyingisiga o'tamiz. Hop, mana bu yerda mana hammasini aslida qanday bo'lgan, qanday qoida bo'lgan barchasi mana yozib berilibdi. Hop, mana tugadi. Alhamdulillah robbil alamin. Mana shunday qilib inshaalloh taolo Alloh taolo tanamizni sihat salomat qilsa, jadvallarni yozilsa, yozib berilsa, biz video darsiga qilamiz. Keyin har bitta fe'lni tuslanishi berib boriladi inshaalloh taolo. Faqat duo qilib turasizlar. Wallohu a'lamu bis-sawab.